Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam o'lib, ko'chada qolib, sasib jiyib ketgan bir echkini bolasini shuni ko'targandilar Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Mana dunyo deganda. Mana kiminglar shuni mendan 1 dirhamga yoki 1 dinorga sotib olasizlar? Ha Rasululloh, agar bu 1 dirhamga arziydigan bo'lganida, egasi tashab qo'yarmidi buni ko'chaga deganda, sizlar intilayotgan dunyo xuddi shunday degan edi. Ularning dunyoga bo'lgan qarashi, dunyoga bo'lgan tushunchasi mana shunday edi. Bizda qanaqa? Ular Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam o'rgatganidek dunyoni ishini, tijoratni, uy solishlikni yoki boshqa bir dunyo ishlarini o'lmaydigandaqa qilishar edi. Lekin ibodatni esa hozir o'lib qoladigandaqa qilar edi. Bizda qaysinisi qolgan? Bir mulohaza qilib ko'raylik-da. Yaxshi bilamiz qaysinisi bor. O'lmaydigandaqa dunyoda ishini qilamiz, lekin oxiratda ishiga o'lgiysan degan shaytonni aldovga tushib qo'yamiz. O'lgiysan, 40 ga kirganda boshlab olasan. Pensiyaga chiqqanda boshlab olasan. Shayton mana shunday aldab qo'yadi bizni. Lekin bu kishilar bunday bo'lishmagan. Umar ibn Hattob roziyallohu anhu yerdan bir siqim turpoqni olardi-da aytardi. Qaniydi shu turpoq men bo'lsam, qaniydi